Итальянский deysizmi, pol klassik deysizmi, sport klassik deysizmi, xullas, sizlar uchun zo'r assortimentni Cholg'urdan albatta Karelli Xorazm taxladi. Durustdan qaranglar, ketdi. Nima deydi bu? Pol klassik variantda Cholg'urga desangiz, bayna. Ferro Ummo deydi. Вообще zo'rlari bo'ladi. Темно синий si bor. Keyin xohlasangiz yomon durustdan qaranglar. Qora расцветка si bor. Bellarni ishlanishini qaranglar yana. Итальянский stilda so'raysizlar-ku, bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa. Xohlasangiz bu varianti bilan assortimentni yana eng ходовой расцветка larni taxlab qo'yibmiz. Ya'ni темно синий bilan qora bo'ldi shu. Sizlarga kerak shu-ku, to'g'rimi yana? Bunda итальянский dan yana bir variantimiz bor. Ketdi, keyin xohlasangiz bu varianti bor темно синий ni. Har xilisidan taxlab qo'yibmiz. Yana скромный variant, yana банковский братва gibridon varianti desak ham bo'ladi buni. Keyin ketdi bilan yana. Durustdan qaranglar, o'qish, ish, to'y tomosha ham bir o'zi kiyinib boraman desangizlar, aynan shu cholg'ularimizni sizlarga tavsiya etamiz. Kundalik kiyimga ham удобный chiqqan cholg'ularimizdan biri bo'ladi. Bunda sport klassik desangiz, bu variantlarimiz bo'yicha qaranglar, antdan bo'ladi. И mana durustdan qaranglar. Xullas, cholg'uni zo'rini qidirib yuribmisiz. Xudo xohlasa Kareliyaga keladigan bo'lsangiz, zo'r narxlarda Umurbek ham o'zi sizlarga taxlab beradi.